Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz, kuzatuvchilarimiz, usta akalarimiz. Siz yaxshi ko'rgan Forza brendidan mayda chuydalarimiz kelgan, yangiliklar. Bitta bitta ko'rsatib o'taman qo'ldan kelgancha. Zo'r narsa kelgan. Oldin bular ударный отвертка bo'lardi, eshiklarni ochishga edi. Mana bu safar endi головка uchun, mana bu 3-4 dyumga katta головка larga orqasidan bitta urib, shu qotib ketgan, zangragan narsalarni bemalol ochadigan narsa. Chekka Force brendidan kimga kerak bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Bundan tashqari elektrik обшивка chi akalarimizga bemalol bunaqa to'rt personlik nima kelgan, katta размер i заклёпка lar uchun. Mana bunisi esa вообще qarang, qo'llar yetmaydigan joyga. Mana bunisi universal, maydadan kattagacha. Mana bunisi esa ruchka uchun ekan, eshiklarni ruchkasini ochishga juda ham qulay narsa ekan. Bunisi esa Sumaki brendidan воздушный заклёпочный аппарат, so'rab yurganlar bor, bemalol kelishingiz mumkin. Qolganlari mayda chuydalar, набор larimiz bemalol оптом ga ham, donaga ham bor, 140 talik, 94, 108, hammasidan bor. Kimga sifatli instrumentlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qiling. Mana shu ko'rsatgan instrumentlarni narxlari kerak bo'lsa, yozsangiz, narxlarni yozib yuboramiz.